Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar, siz O'zbekcha YouTube kanalini tomosha qilyapsiz. Kanalga obuna bo'ling va o'z izohlaringizni qoldirishni unutmang. Hurmatli kanalimiz obunachilari, bugun men sizning e'tiboringizga 2022 yil may oyida qiyin kunlarni boshdan kechiradigan burch belgilari haqida aytib o'taman. Bu sizga yangi oy kim uchun oson bo'lmasligi mumkinligi va bu muammolardan qanday qochish kerakligini aytib beradi. May barcha maktab o'quvchilari va talabalari uchun eng oson oy emas. Testlar, imtihonlar, sessiyalar. Shunga qaramay, burchning ba'zi belgilari buni osonlikcha yengishadi. Boshqalari esa kichik qiyinchiliklarga duch kelishadi, lekin vahima qilmang. Buzoq burji. Buzoq burji bu oyda o'qishlarda qiyinchiliklarga duch kelishi mumkin. O'quv yilining oxiriga kelib ko'proq vazifalar va kamroq energiya mavjud. Ehtimol bir nuqtada siz taslim bo'lishni xohlaysiz va hamma narsa o'z yo'liga o'tishga yo'l qo'yasiz. Lekin bu turkiga berilmang. O'zingizga to'liq dam olish kunini bering. Yetarlicha uxlang va dam oling. Shunda siz haqiqiy kuchni his qilasiz. Tarozi burjlari. Bu oyda tarozilar sevgida muvaffaqiyatsizlikka uchrashi mumkin. Munosabatlarda ehtiyot bo'lish foydali bo'ladi. Chivindan fil yasamang. Sherigingiz haqida qo'pol gaplardan ehtiyot bo'ling va muloqotda burchaklarni tekislashga harakat qiling. May oyida sevgan insoningiz bilan janjallashish ehtimoli ancha yuqori. Ammo bu qiyin davrni yengib o'tsangiz, munosabatlaringiz yanada yaqinroq va mustahkamlashadi. Chayon burji. Chayonlar bu oyda moliyaviy qiyinchiliklarga duch kelishlari mumkin. Buning oddiy izohi bor. Gap shundaki, chayonlar may oyidagi ta'til paytida haddan tashqari ko'ngilxushlik qilish va ularga ko'p pul sarflash xavfi bor. Buning oldini olish uchun byudjetingizni oldindan rejalashtirishga harakat qiling va agar qiyinchiliklar hali ham paydo bo'lsa, bu yoz uchun yarim kunlik ish topish uchun ajoyib sabab bo'ladi. Bugungi videoroliklarimiz shulardan iborat edi.